Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed İbni İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabıda taharet münasebet mezmunlar katarida İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bugün tüvendik babını oturup koyaptı. Bu babda töge, koy, çarpay ve koy yatırgan caylarını kandak bir taraf kılımız. Yoki bu joylarni qandoq qilsak bo'ladi, nima ish qilsak bo'ladi degandek masala. Ya'ni buning munosabatlik masala qandoq bir taraf qilindi shariatda demoqchi. Endi Abu Musa al-Ash'ari degan sahoba pochta dangda va undan boshqa bir tizak baq qo'tanda namoz o'qib bergan deydi. Amaliyotda bir bo'sh dali botdi deydi, bekor ketgan qup-quruq pokiz bir uyning sirtida daliya botdi. Shu orliqni ko'rsatib turib dediki, miya bilan miya o'xshash barobar deb namoz o'qigan. Namoz durust ishkili dedi. Bir tarafda qo'ton ig'il, bir tarafda daliya. Demak, bu Musa al-Ash'ari bu yerda bir kishilarga bu yerni namoz o'qisa durust bo'ladigan bir joy ekanligini bildirib qo'yish uchun atoatin bu bizning ingimizdagi hozirgi masalan mehnat deb qaralgan bu joyda namoz o'qib bergan. Buning biz tafsilotini texmi ro'shan bilish uchun hadisning o'ziga kirib chiqaylik. Hamda Imom Buxoriyning bu 233-nomerli hadisda rivoyat qilgan hadisi tuvandikchi bo'lib, bu hadisda bizga Sulaymon ibn Harb degan kishi hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishi deydi bizga Hammad ibn Zayd Ayyub degan kishidan, Ayyub Abi Qiloba degan kishidan, bu kishi Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan rivoyat qilib bergan dedi. Bu ravilarniki tarjimasiniki hammasi o'tib bo'lgan. Ayyub degan Ayyub Sextiyani degan tabiin. Alavatul iymon degan bobda o'tgan. Abu Qiloba degan yani Abdullah ismi bilan mashhur Basrilik katta alim tarjimali boshda o'tgan. Bu Anas ibn Malikniki shogirdi bo'ladi bu. Endi bu hadisga mazmun mundaq. Bir qism kishilar Ukal yoki Urayna qabilasidan deydi. Bular yetib keldi-da Madinaga. Bu yerdagi Ukal, Arina deganlar bu arablarniki danglik ayni vaqtdagi mashhur qabilalarniki biri. Bu qabilalar. Ayni vaqtida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning huzuriga nurg'un qabilalar kelganda, shu qabilalar kelgan davrlarda bular Madinaga kelib o'zini dansab baqqan, chekib baqqan. Bu Madinada turish jarayonida bular bir qo'saq og'riqi kasalligiga giribdi qoldi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bularni mush tugilniki qishig'i berib, mush tugining suydigini ichinglar, tugining sutini ichinglar deb buyruq berdi. Ayni vaqtida bu tugilar asosan shu Madina shahrining sirtidagi rayonlar turdi. Shu Uhudning atrofi deymiz, andin Mantaqatul Bayza deymiz, Madinadagi danglik o'rinlardan. O'rmonliqlarda shu diyorlarda shu yerda turib, bu hozir qadar nayt katta o'rmonliqlar tugi o'tlaydigan. Davlatning tugisi ayni vaqtida shu yerda o'tlaydi hamda. Bular qo'shilib ma'qul deb yurib ketdi o'zining ishiga. Shu davlat tugisi boyaga yaylaq ketdi-da. Degandek Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki bu nasihat bilan bular tugining suydigini sutini ichgandan keyin saqayib qoldi. Ammo bu tuzkor kishilar Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki bir tugi boqadigan padisini o'ltirib etdi. O'ltirib tugilarni haydab mangdamda. Madina bilan hozir shu diyorning o'rliqi 30-40 kilometr kildamda. Padisini o'ltirib bersa ketalaymiz go deb tugini haydab manggan gapda. Lekin Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga bu xabar shu kunduzda etigan tarafga yetib keldi-da. Payg'ambarimiz ularning izni qo'g'laydiganga darhol odam avatdi. Hamda shu jing tushib bo'lgan vaqtida, ya'ni shu sap tushib bo'lgan vaqtida ularni tutib bog'lab keldi-da.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyruq düşürüp, ularning qo'llarini, putlarini kesishga buyurdi. Ko'zlarini uyib, shu qiziq atab tashlashga buyurdi. Su talab qilsa, su bermaslikka buyruq berdi. Ebu Qilabe degan bu tabiin deydi. Mana bular o'g'li qilgan, odam o'tdagan, musulmon bo'lib kofir bo'lgan. Uning keyin Allohning rasuli bilan qarshilashib, dushmanlashgan. Bularning mush 4 jinoyatiga asosan bularga xilma-xil jazoni qirlalatib bergan. Bu hadisninki umumiy tarixiy jarayoni tarix kitoblarida bo'libmi, siyrat kitoblarida balki tafsili bayon qilingan. Biz bu jihatdagi izlanishimizni biz tarixdan izlaymiz. Lekin bu hadisda bizga munosabatli taraf bu tuguniki suydikini Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shularga ichishga buyurgan. Shunlashqa Imom Malik rahmatullohi alayhi mush hadisni asos qilib turib, go'shi yegil bo'ldigan hayvonotlarning suydiki pokiz deb qaragan. Bu Imom Ahmad, Muhammad ibn Hasan qatorli bir qism Shofiy mazhabining ulamolari, masalan İbrahimun Naxai qatorliq bu ulamolarniki so'zlari bu. Ama İmam Ebu Hanife, İmam Şafii, İmam Ebu Yusuf qatorliq kishilar har qanday sudik necis deb qaragan. Ana ma hadis cho degan vaqtida bu hadisni qanday qilamiz deganda, bu hadis zaruratdan bo'lgan, ya'ni ehtiyoj qarta kasallikni davolash asosida zarur bo'lib qolgan deydi. Xuddi masalan jipak raqladi kiyim kiyish erlarga harom, ammo urushda ba'zi qichqaq kasallik tufaylidan qattiq suvga qulab ketgan vaqtida jipak raqdan boshqa kiyim topolmagan vaqt kaysi durust bo'lgan o'xshash, bularmi shu kasal bo'lib ketib, kasalni davolash asosida bularga suydik halol qilingan, bo'lmasa saq odamning ichishi bo'lmaydi deb qaragan. Bu hadislardan olingan mazmunlarni ko'p turdi. Masalan, musulmonlar azob bergan, Alloh qarshilashgan, musulmonlarning mol mulkini dafsanda qilgan, tuzkor nomardlik qilgan bunday odamlarga qanday jazo berish haqida. Bu jazo ko'rinishga ig'irdek turdi, ammo davlatni tutib turish uchun cho'qim bir qism mushtaq kishilarga ig'ir jazo bermasak bo'lmaydi. Nimishqa degan vaqtida shu har odamniki taqvoligi o'zida bor qudrat doirada shakllandi. Boyning taqvoligi o'zining iqtisodi ko'rildi. Mollaning, talibul ilmning taqvoligi o'zining shu mardoni maydoni, tik maydoni. Ondan dunyoga bog'lanib ketmaydigan, manfaatinde podoqchilik qilmaydigan maydonni bilindi. Podaqçı olan talep hergiz yaxşı talep emas. Bu podaqçılığın tüpeylidən devletim setitishi mümkün, dinim setitishi mümkün. Sen podaqçı olmaydigansa, mana sen haqiqiy taqvolikning mevasini ko'radigan talipsan. Onundan başqa yana bir mazmun bo'lsa-mu mushu hokimiyatni qo'lda ilib turgan odamning taqvoligi qilishdi bo'ladi. Jazolaydiganda cho'qim ibrat qilib jazolash kerak. Kechirdiganda kechirish kerak. Yani birisi bu hadiski muhim nuqta, tug'unoq suydigini issi bo'lamdi, bo'lmamdi degan masala. Buni shu kishilarning o'ziniki ijtihod deb qo'yamiz. Bir qism mazhabchilar buni bo'lmaydi deb qaragan. Bular Hanbali mazhabidagi ulamolar. Faqat davolanish asosida ham ishlasi bo'ldi, issi bo'ldi deb qaragan. Ama Hanbali mazhabidagi ulamolar asosan buni issi bo'ladi, mayli davolansin, buni issi bo'ladi deb qaragan. Shunlashqa Saudiyada shu tug'niki sudikni hozir qadar arablar ichidi, buni durust deb qaragan kishilarmi ichidi. Endi İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi 234-numurli hadisdami yuqorqi bab munosabatlik bo'g'ishga bayon qilib o'tib, bizga odam hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu İmam Buxoriyning ustozlaridan Adam ibn Abi Iyas degan kishi bo'lsa kerak. Bu adam deydi bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu mashhur muhaddis Shu'ba ibn Hajjaj degan kishi.
Hem de Şuabe degan kishi deydi, bizga Abu Tayyah Yazid ibn Humayd degan kishi xabar bergan dedi. Bu kishining tarjimalari o'tgan. Asosan bu raviylarning hammasining tarjimalari o'tgan bu ikki hadisga. Bular Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan. Hamda bu sahabe Anas ibn Malik radhiyallohu anhu deydi ki Peygamber aleyhissalatu vesselam namaz o'qiydigan edi dedi. Nerede? Mescid silayotgan, yani mescid silishning oldidagi paytlarda masjid bitishdan burun qo'y qo'tallarda namoz o'qiyotdi deb shunaq degan. Endi bu hadisdagi mazmunlar masalan bunda qo'y qo'tallarda namoz o'qish sunnat deganlik emas. Bu ya endi shundaq namoz o'qisang bo'ladigan joylar, mubah o'rinlar degan bir mazmunni berish maqsad qilingan bo'lishi mumkin. Şoňlaşqa İbn Hazm rahmetullah aleyh bu mescid bina qilinishidan burun Peygamberimiz aşta yerda namoz o'qigan, mescid bina qilib bo'lgandan keyin bu yerda o'qimagan. Şoňlaşqa bu hadisning mazmuni mansub deb qaragan. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.